Assalamualaikum. Mebel Abzor kanalının kadarlı abunatçıları. Hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda. Bugünkü video abzorumuzu boshlaymiz. Abunatçılar, videoda boshda ko'rgan mebeliler. Mana endi yo'lga chiqish jarayoni. Namangan viloyati Pop tumaniga qarab yo'lga chiqyapmiz. Hozir mebellarni mashinaga yuklagan holatda. Kattaroq mebel bo'lgani uchun prisepli mashina chaqirganmiz. Video davomida albatta abzorlarni to'liq qilib ko'rsatib beraman. Mana mebelimizni ana 240li videoyimiz bor edi. Esingizda bo'lsa, o'sha 240li mebelni Toshkentga berib yuboryapmiz mana. Ko'rishingiz mumkin. Toshkentga Chorboqqa. Hozir bu ustaxonadan holati. Bittikda yana korpuslar bor, ularni ham yuklaymiz. Videoni o'tkizmasdan ko'ringlar albatta. To'liq ma'lumotga ega bo'lasizlar. Videomiz davom etadi, qadrli obunachilar. Mana ko'rib turganingizdek, Namangan viloyati Pop tumaniga yetib kelganmiz. Mebelimizni o'rnatish jarayoni boshlangan. Hozir mana mebelni pastki qismini o'rnatib tugatdik. Ana endi tepa qismi o'rnatilish boshlandi. Hali devorga qotirmadik, hozir qotiramiz. Buni 3-chi etajda ham bor. Bu ustanovka jarayonidan ozgina bo'lsa ham video lavha, buni hali ko'p bu yerda bor. Hammasi uni olib kirib o'rnatiladi. Kattagina joy bo'lgan. Ma'lumotni oxirida beraman obunachilar. Bu o'rnatilish jarayonini ham bitta video qilib qo'yadi uni. Polning oxirida to'liq ma'lumotga ega bo'lasizlar. Materiali nima, 1 metrini nech puldan dogovor qilganmiz, obshiy razmerlari qanaqa, jami narxi nech pul bo'ldi, bitovoy texnikalari nimasi uy egasidan bo'ldi, nimasi bizdan bo'ldi, hammasini video davomida ko'rasizlar. Videoda o'tkazmasdan ko'rsanglar, to'liq tushuntirib beraman. Assalomu alaykum yana bir bora qadrli obunachilar. Mana 5 soatlik mehnatimizdan keyin, ustanovkamizdan keyin mana tayyor holatga keldik, ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli holatda va juda ham chiroyli tartibda joylashtirildi. Mehnatimiz yoqqan bo'lsa, shu joyda bitta like bosib qo'yasizlar. Like bosishingizga arziydigan mehnat xizmat qildik, xudo xolisa. Kimga shunaqangi xizmatlarimiz qiziqarli bo'lsa, kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga murojaat qilsanglar bo'ladi. Sizlar uchun video kontentlar chiqarishda davom etamiz. Yana ham shu videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlab, kommentariyada ham o'z fikringizni bildirib tursanglar, biz shundan kuch olamiz. Yana ham ilhomlanib davom ettiraveramiz, xudo xolasa. Obunachilar, obzorini boshlaymiz. Ko'rib turganingizdek, burchakli joyga 3 etajli high-tech fasonda buyurtma asosida qilib berdik. Kanalimiz obunachisi Zokirjon akaning uyiga kelganmiz. Namangan viloyati Pop tumaniga anchadan beri ishlarimizni kuzatib borishgan ekan. Bizga murojaat qilishdi. Bundan 16 kun oldin kelib, razmerlarni o'lchab ketuvdik. Mana bugunga nasib qilgan ekan, xudo xolasa olib kelib ustanovkalarini qildik, ko'rib turganingizdek juda ham chiroyli chiqdi. Birinchi obunachilar, razmeridan boshlaydigan bo'lsak, shu to'g'ri tomonimiz 3,5 metr, bu tomoni devordan shu xalidenlikni tugashi bilan 4,60. 3,5 ga 4,60, balandligi 2,5 metr. Materiallari akril bo'ldi. Korpusiga rossiyski laminat ishlatilgan, fasadiga akril ishlatilgan, stolini usti stolishnisasiga rossiyski stolishnisa ishlatilgan. Joylashuv tartibi haqida aytadigan bo'lsam, birinchi xalidenlik, xalidenligini ham ko'ryapsizlar, mebelni ichiga o'rganmiz, teng qilib. Xalidenligidan keyin bitta shkafni ko'rishingiz mumkin. Bu shkafga duxovka, mikrovalnovka tushishga mo'ljallangan.
tepasi pasi polka qilingan. Ikkinchi mana kuxonamiz boshlanadi, rabochiy stol, kafeli, ikkinchi etaj, uchinchi etaji bo'lib mana ko'ryapsizlar. Xo'p, bu tomonimiz shunaqasiga borib muykagacha rabochiy stol kattagina. Kir mashinasini ham ichiga joylashtirildi. Burilganda muykasi, bu yerda sushilka bor, muykaning tepasida ham sushilka bor, hozir ochib ko'rsatiladi. Muyka bilan gaz piltasi orasida 70 santimetrlik rabochiy stol va gaz plitasining ham yonida 30 santimetrlik rabochiy stol qoldirilgan. Albatta bu o'ylab plan bilan, proyekt bilan qilingan narsa. O'lchagani kelganda biz o'zimiz dizaynerlik maslahatlarini berib, juda ham qulay bo'lishi uchun har tomonlama o'ylab turib chizmalari chiqarilgan. Gaz plitamiz bu chekkada shkafimizga yopishib qolmagan, sababi bu yerda ovqat qiladi, qozonni kovlaydi, boshqa qiladi. Shkaf noqulaylik tug'diradi, qo'li tegib qolishi mumkin, yog' chachrashi mumkin, shunga 30 cm qochirilgan. Keyin bu chekkaga shkaf tushirishimizni ham maqsadi bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Ariston joylashtirilgan. Yarimdan tepasiga, yarimdan pastiga propan balon qo'yish uchun mo'ljallandi. Uni yopib qo'ysa mana shunaqa narsalar ham ko'rinmaydigan bo'lib ketdi. Bir chekkadan keta olamiz. Mana gaz piltasi, vitishkasi mana. Gazi vitishkasi uydagisidan bo'ldi. Kir mashina hali denlik. Bu ham uydagisidan bo'ldi. Bizdan muyka, ikkita suv shilkasi biz olib keldik. Mana suv shilkalarini ham ko'rishingiz mumkin. Muykasi ham o'sha qora qalin yaxshi muykadan qo'yib berildi. Simistitel dozatorlari ham bor komplektida. Keyin kargosini ham qo'yib berganmiz. Hop, bu kargoyimiz yangi keldi. Rangi qora ekan, yana ham qulayroq oldingisidan ko'ra. Agar tugab qolmasa, shunaqasidan qo'yib beramiz bundan buyog'iga. 3 qator g'aladon tushirildi muyka bilan gazni orasiga. Rolilar vakuumli, mana o'zi tortib olyapti, ko'ryapsizlar. Bu ikkitaning ichida polka, bu bittadan ichida ham polka bo'lgan, mana ko'rishingiz mumkin. Polni idish tovoq soladi. Muyka suv shilkani ko'rdinglar, burchak joyimiz. Birinchi pastini ko'rsatib beraman. Bu yerda ham ishlari bor, suv motorlari mebelni ichiga mo'ljallab qilib ketilgan. Lekin polka ham qo'yilgan, shu suv motoriga yetgunicha idish tovoqlarini qo'ysa bo'laradi, tepasiga ham qo'ysa bo'laradi. Xo'p, rabochiy stol tepasiga polka qilingan, juda ham chuqur ichlari mana ko'ryapsizlar obunachilar. Chuqurligi 1 metrgacha borgan. Oshama-oshalar haqida gapirsak, vakuumli, mana o'zi yopilyapti. Mana rolida aytdi vakuum deb. Keyin mana qirg'oqlari germanskiy stanoyda qilingan PVC kromka, korpuslari ham polностью PVC kromka, har birta detali shu stanoydan o'tkazib chiqilgan. Ko'chmaydi, suv tez ichiga o'tkazmaydi. Yaxshi narsa. Stalishnistasi ham rossiyski. Kranashpon zavodidan laminat ishlatilgan bo'lsa, Soyuz kedrdi stalishnistasi ishlatilgan. Xo'p, qaranglar obunachilar, mana shu joyimiz 2,5 metrcha joy. Polni shuni ichi polka qilingan. Bu pastini ham ichi polka qilingan, faqat idish tovoqiga solishga mo'ljallangan. Mana bir chekkadan hammasini ko'rsatib beraman. Polka, polka. Mana polka, bunda ham polka bor. Pastida ham shunaqa. Ichlarining chuqurligi ham shirokiy variantda ishlandi. Narxini hozir oxirida aytaman. Qaranglar, bu yerda ham polka. Shkafni chuqurligi 60 cm. Bu yerda ham polka bor. Buning ichi ham yana shkaf. Xo'p. Bu mebelimizni obunachilar narxiga keladigan bo'lsak, 1 metri 3 million 100 000 so'mdan qilinyapti odatda. 3 million so'mdan hisoblangan 1 metri 100 000 so'mdan kamaytirib berganimiz sababi bu safargi mijozimizda kafeli devorga yopishgan ekan. Biz kafeli bilan 3 million 100 000dan qilyapmiz. Shu kafeli bo'lmagani uchun, uydagisidan bo'lgani uchun 1 metri 3 million so'mdan hisoblandi. Jami narxi 23 million so'mga taxminan hozir daftarda turibdi. 23 million so'mga chiqqan shu mebelimiz. Bu narxda ichiga kiradigan narsalar muyka, simistitel, sushilka, kargo. Xo'p, bu narxda ichiga kirmaydigan narsalar uydagisidan bo'ldi, ya'ni gaz pilta, vitishka, kir mashina,
Hali denlik uyda egasidan. Endi Andijonga olib kelib, Andijondan pop Namanganga olib kelish, o'rnatish, dastavka ustanovka kelib o'lchash, o'lchagani kelganda dizaynerli maslahatlarni berish, hammasi shu 23 million so'mda ichiga kirib ketgan. Obunachilar e'tibor berib qo'yasizlar. Keyin materiallarni ham tushundinglar, eng yaxshi akril varianti, oshamoshlar ham eng zo'ridan, roliklargacha vakuum, stalishnitsa rossiyskiy. Korpuslarga ham rossiyskiy laminat ishlatilgan, bu yog'i polni germanskiy stanovda PVX qilingan. Eng yaxshi, eng oliy darajadagi variantini narxini eshityapsizlar. Bunaqasiga hisob-kitob qilib chiqarsanglar ham bo'laveradi. Aynan metrini metriga qo'yib, kalkulyator qilib ko'radigan obunachilarimizga aytib qo'ymoqchiman, tushuncha berib o'tib ketmoqchiman. Metri 3 million so'mdan tashqari moykani Sushilkani kargoda narxi qo'shilgan. Hozir aytgan razmerimni ko'paytirib ko'rsanglar, ozgina kamroq chiqayotgan bo'lsa, o'sha narsalarni ham narxi bilan to'g'ri kelib ketadi, xudo xolasa. Obunachilar, obzorimiz o'zini oxiriga yetib qolyapti. Qayerdandir aytmay o'tib ketgan bo'lsam, ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qila olasizlar. Shu nomerlar Telegram, WhatsApp ham bor. Yana boshqa mebellarimizni, kataloglarini tashlab beramiz, so'rasanglar. Mebel Obzor kanalidasizlar. Sizlar bilan Hoji Akmal Jo'rayev. Video yoqsa albatta like bosib, qarindoshlarga, tanishlarga jo'natish esdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha e'tibor uchun hammaga rahmat.